Mana shu katalogdan keyingi bitta novichogim yuklari paketda ekan. Hozir mana cheki. Men aytib o'tganimdek o'zim Begotda turaman. Tojikistondan Novdan borib zakazlarimni olib kelaman. Mana somon pulga chiqadi. Shuning uchun o'zbek so'miga aytishim qiynalaman qizlar pulini. Shuning uchun ham ayta olmayman. Mana shunaqa 3 tabagina paketcha zakaz qilgan ekan. Bu men orqamdan registratsiya bo'lgan bitta qizniki. Tak, 8-element nimasi? Dezodoranti 3603 artikuli. Bu o'g'il bolalarniki. Hidi yaxshi ekan 8-elementda ham. Tak, mana shunaqa kimga siren hidi yoqsa, mana shunaqa siren hidli duxi 30 mg bo'ladi. Rosa ham hidi faqatgina sirenni hidi keladi. Juda ham zo'r. Keyin mana yana Aqualondan kelgan. Bu ham hozir yangi chiqqan duximiz 3912. Уже hammaga yoqib ulguryapti. Hamma hidlab ko'rib, voy zo'r ekan hidi deb, shuning uchun hamma zakaz qilyapti hozir. O'tgan safar xolos medsestra ukolga bordim, gripp bo'lib qolgandim. Grippga bo'lib qolib, mana shu kremni o'zim bilan birga oldim. Mana keyin olib borib o'sha medsestraga qo'llariga surtatib ko'rsatdim. Rosa, men unaqa fabirlikdan narsa zakaz qilmayman, menga yoqmaydi, kimdirlar olib keladi, lekin olmaganman hech ham, qiziqmayman degan odam qo'lingizga bitta kremini surib ko'ring, hidini bitta ko'ring deganimdan keyin 38-31 artikul shunday qo'llariga surib uyga ketib, mana shu registratsiya qilgan odamimga telefon qilib, voy o'sha kremdan bitta zakaz qilsin, o'zimga, bitta qizimga, bitta kelinimga zakaz qilib yuborsin, hidlari zo'r ekan-u. Qo'limda anchagacha hidi turib berdi, yumshoq qilib qo'ydi qo'limni deganiga, yana 3 ta mana xabarlikdan hech zakaz qilmayman degan odamdan 3 ta zakaz tushibdi. Mana shu bu tonik, yo'q, bu umuvание. Gel umuvание bu. Yuz tozalash uchun gel. Bundan 2 ta zakaz qilibdi. Mana yuzini tozalash uchun 36-83. Bunaqa umuvaniyalar betlaringiz zo'r qilib tozalab, yumshoq qilib toza qilib beradi yuzlaringizni. Mana o'tgan videomda ko'rsatgan gel intimni gelimdan zakaz qilishibdi. Hozir bu yangi novinka chiqqan, hidlari zo'r chiqqan 35-85 artikuli. Boyagi videomda, bundan oldingi videomda lakimni ko'rsatdim. Mana qo'limga hammasiga surib oldim, faqat chala-pala surilib ketdi. Ijtimoiy qilmaydi, video olayotgandim. Shuning uchun yopishib ketdi, tamom. Ijtimoiy qilmaydi, o'chirib tashlayman, boshqatdan qo'yib olaman. Sarvishi tonik bu. Bu yog'li yuzlar uchun 36-87. Buni nejniy tonigi bor, hamma yuzlarga tushadigan. Mana buni tonigi va gel umuvaniesi. Tak, kameramizga meni turamiz mana. Ana, ko'ryaptimi? Tak, bu qizimizni men registratsiyani o'tkazganim uchun birinchi shak podarkasi ham kelgan. Birinchi sovg'angiz bo'ladi-ku, mana katalog orqasida ko'rsatasiz, mana shunaqa narsa sovg'aga keladi deganmiz. Bu krem o'zi uchun aytgan shekilli murmur krem qo'lga, murmur atirini, klassik murmur hidi, bu esa Oferikis Mademoiselle hidi. Duxiniki, shu yoqib qopti. Murmur oddiy klassik va balzam. Lab uchun balzamcha. Qaror 834 artikula. Keyin o'ziga sovg'asi haqida gapirganimizda mana bu sovg'aga tush bilan mana shunaqa pudra sovg'aga kelgan bunga. Bu Faberlic kompaniyasiga a'zo bo'lgani uchun, shunchaki a'zo bo'lib, undan mahsulotlar zakaz qilib, xarid qilgani uchun mana shu ikkita narsa, mana shu tush 400 rubl turadi katalogda. Revolum degan. Mana 400 rubl turadi, bunga esa bek pulga kelgan. Va mana shunaqangi pudrasini kutayotgandim. Shunaqa chiroyli ko'rsatilgan. Shunaqangi asalcha tillarang, qaranglar chiroyliligini. Shunaqa zo'r pudra sovg'aga kelyapti. Qaranglar qanaqa zo'r. Mana. Qaranglar. Gubkachasi ham yumshoqqina pudralar. Qaranglar bunisining qanday yopilar ekan. Tak, ana. Zo'r ekan, kompaktniy. Ikki xil ishlatsa bo'lar ekan buni. Ham ho'l holida ishlatsa bo'lar ekan, ham mana dry and nima? Face powder for me
Xullas ho'l holida ham va quruq holida ham ishlatsa bo'lar ekan. Buni описаниесida hozir o'qib ko'rdim boya. Монета матовая бархатистая легкая текстура, комфортное покрытие со средней плотностью, безупречный ровный тон лица. Pudru можно двумя способами. Mana ikki xil qo'ysa bo'lar ekan. Bittasi влажный или сухой degan. Sponjingizni kamgina ho'llab ishlatsangiz, ho'l holida yaxshi nima bo'lishi uchun, yaxshilab yotishi uchun yuzingizga degan suxoy sposobi. Shunchaki sponjga nima qiling va oddiy holda ishlating degan. Ho'l va quruq holda ishlatsa bo'lar ekan. Shunaqa zo'r sovg'a podarkaga kelganiga o'zi ko'rib juda xursand bo'lsa kerak. Hali mana cheklari, mana zakazlari, mana shu zakazlari beribdi. Bu уже nechinchi bor zakaz berishi. Mana birinchi sovg'asi kelibdi. Keyingi katalogida unga 4 ta sredstva sovg'aga keladi, xudo xolasa. Mana shunaqa qizlar, qo'rqmanglar ishlashga, zakaz qilinglar, registratsiya bo'linglar. Mana bu ham qo'rqqandi, kimga ham sotaman, uyda o'tiraman-ku degan odamni zakazlarini ko'ryapsizlarmi? Qancha hech qayerga chiqmaydi, uyda o'tiradi, faqat o'zini tanishlariga, qarindoshlariga, qo'ni-qo'shnisiga ko'rsatganda o'sha shuncha zakaz yiqqan. Mayli, keyingi videoyim yana bitta registratsiya qilganim videosi bo'ladi. Unda zakazlari ko'proq, chunki u ishlaydi, korxonada ishlaydi. Tikuv fabrikasida ishlaydi. O'shaning uchun uni videosini hozir olamanda va sizlarga yana ulashaman. E'tiborlaring uchun rahmat. Bu hamma narsalari nima uchun men olib kelaman? Chunki borganimda, misol uchun Novdan olib kelaman. Novga borib, ular yana qiynalib, yo'l kira sarflab, misol uchun borib yurishmasligi uchun o'zim olib kelib qo'yaman uyga. Keyin ularga borganimda yo o'zlari kelib uyimdan olib ketishadi, yaqinroq bo'ladi, yo ularga borib mehmonga endi baribir tanishlarimizni registratsiya qilamiz-ku birinchi очередda. Shu uylariga borib, mehmonga borib qolganimda bemalol olib borib berishim mumkin. Ularga dostavkalari ham mutlaqo tekinga. Endi to'g'ri biz dostavka pul to'laymiz. Yashirish hojati yo'q. Mana оплата доставки 10 somon o'zbek so'miga hozir 13 ming bo'ladi. Mana shuncha narsa uchun 13 ming pul to'laydi, lekin 13 mingni misol uchun hamma narsani ham ustiga pul qo'yib sotasiz-ku, katalog narxida bu skidka bilan keladi-ku unga. O'sha skidkasini ustiga o'zini narxini qo'yib sotganingizda baribir o'sha dostavkalaringiz pullari chiqadi. Mana shunaqa kataloglarni ham biz pulga sotib olamiz. Hech kim bepul katalog bermaydi. 5 somondan sotib olamiz. 5 somon bizga 6,5 ming so'm bo'ladi. So'mga agar urganda shunaqa, shunga tojik puliga kelganiga menga salgina sizlarga narxlarini aytishga qiynalaman. Balki O'zbekistonda boshqacha narx turdi bo'layman. Shuning uchun narxlarini aytmayman. Kimga qiziq bo'lsa, tojikcha bo'lsa ham narxlarini aytavering, o'girib ayting, bo'lmasam qanchaga kelishligini, kelayotgan pulini aytaman. Ustiga qo'yilmay, shunchaki o'zini pulini aytaman. Kimga qiziq bo'lsa yozsalaring, pulini qiziq bizga, sizga qanchaga tushadi shu narsalar desalaring, hammasini yozib o'taman kommentariyada. Mayli. Qizlar, yaxshi qolinglar. Keyingi videoni olaman hozir va bir kun orada tashab, sizlarga qiziq bo'lishi uchun bir kun qilib tashab boraman. Ko'rib boringlar, like bosinglar, kommentariy bosinglar va obuna bo'lishni unutmanglar. Yaxshi qolinglar.